Дахшаты ММА каналынын бүгүнкү менюусунда UFC'де эңгил вазин чемпиону Хабиб Нурмагомедов таркалып кеткен сиз көрмөгөн кинодо ойногон роли. UFC'де сабык эңгил вазин чемпиону Эдди Альварес Хабиб ва Гейджи жангиде Гейджиге мухлислик кылыш хакыда гапырып берди. UFC'нин топовый жангчысы Чарльз Оливейра Конор Макгрегорду жанга чакырды ва башка хабарлар. Салам достор, силер менен Дахшаты ММА каналы ва айна шу хабарлар хакыда бүгүнкү видеодо гаплашабыз. Албатта эң болсо эле каналыбызга абоне болуңуз, ар бирде абоначы биздин каналыбыз үчүн жүдөн мухим. Бундан ташкары видео таркалып үчүн битти дахшат лайк басып алган болсо эле мен бүгүнкү хабарларды баштадым достор. Эндиликте UFC'де ярым оор вазин камарынын эгеси жок достор. Чүнкү эсилде болсо Джон Джонсун ташлап кетип вакант камар кылганды. Эндиликте жакын арада бул камар үчүн Ян Блахович ва Доминик Рейс жанг кылдылар. Ва түшүнүп турганыңларды уланы жангыда ким голуп болсо ошо жангчы ярым оор вазин чемпиону болот. Ян Блахович Доминик Рейс хакында өзүнүн фикрин билдирди унун гаплары. У октагондо Джон Джонска каршы жүдө эм катты иш кылды. У хакыктан хам күчтүү жангчы. Жүдө эм күчтүү бундан ташкары стойкасы хам зор. Шунинг учун бу менга кыйын жаң болушуна айта алмайм. Аммо мен уни нокаут кылышымга ишонаман. Агар жаң 25 дакыйка болсо, мен уни хакамлар карорига көрө мағлуп кыламан. У менге таклиф кылатган барча нерсеге рози болмайм, аммо охир оқибат у жуда ҳам зор жаңчы, эң зорлардан бири. Менин фикримче бизда жаң стойкада болот, ёки кикбоксинг боюнча жаң. Аммо менде унда партерге өткөш имконияти болсо, мен бу ишни бажондил кыламан. Аммо мен Доминик менен стойкада жаң кылышка хам коркумайман. Шунинг учун бу жуда ҳам қонли жаң болот ва менин фикримче kimdir yiqilib xushini yo'qotadi va bu jangchi Dominik Reis bo'ladi. Taxminim bo'yicha 3-raundlarda bu narsa sodir bo'ladi. Jon Jonesga keladigan bo'lsak, u kelajakda menimcha yarim og'ir vaznga qaytadi. Agar kelmasa, men og'ir vaznga o'taman va u bilan ishimni yakunlayman, deb aytib o'tdi Ian Blachowicz. Albatta, do'stlar, Jones ketgandan keyin yarim og'ir vazn zerikarli bo'lib tuyulmoqda. Ha, siz Jones haqida hamma narsa deyishingiz mumkin, ammo haqiqatni gapirish kerak, u haqiqatan ham kuchli va zo'r jangchi. Ian Blachowicz bo'lsa, to'g'ri aytdi va uni qiyin jang kutayotganini aytgani bu haqiqatdan ham erkalanishi. Ian Blachowiczga hurmatim bo'lsin, ammo ularning jangida menimcha Dominik Reis g'olib bo'ladi. Albatta, siz bu jangni kimni g'olib ko'rmoqdasiz? Hammalarning fikrlarini pastda o'qiyman do'stlar. Чарльз Оливейра интервью берди. Эслатып өтөмөн достор, у рейтингде 6-чы орунда ва у топ 5ке хеч кам кире алмайапты. Унун фикриче рейтингде топ 5теги жаңчылар өзара жаң кылат экенлер. Бундан ташкары Конор жаңга чакырды. Унун гаплары. Хамма гап шундайки, топ 5теги жаңчылар, уларнын өзүнүн клубу бар. Улар хаммасы өзара жаң кылышат. Шу сабаптан улар топта калдылар ва сизге хеч кандай имконият бермейдилер. Улардан бири травма алат. Экинчиси жаң кылгысы келмейди ва үчүнчүсү умман жаң кылмайды. Кандай кылып бундай болушу мүмкүн? Бу акылга сыгмас нерсе. Jang qilishingiz kerak. Agar jang qilishni xohlamasangiz, yo'ldan qoching. Agar travma olgan bo'lsang, oilang bilan muammolaring bo'lsa, men buni tushunaman. Dustin Poirier 1-2 oy oldin jang qildi. Birinchi kengil jang qilaman deganda, endilikda bo'lsa Tony Ferguson bilan jangga qaytdi. Yoki Dan Hooker Dustin Poirier bilan jang qildi, mag'lub bo'ldi. U hozir qayerda va jang qilgisi ham kelmayapti. Justin Gaethje tushunsa bo'ladi. Oktyabrda Khabib bilan titul uchun jang qiladi. Conor McGregorchi, men u bilan jang qilishni xohlayman. U qaytadimi yoki yo'qmi? Ular hammasi o'zaro kelishib olishgan. Menga men рейтингимдан балан рақибларни этишди, аммо рақиблар бунга рози бўлишмади. Оммавий ахборот воситаларида улар мени ҳақорат қилиб, ҳар хил гаплар айтишади, аммо жангга келганда улар қочиб кетишади. Бу ҳақиқат, бунда умуман маъно йўқ. Аммо биламан, ҳаммамизнинг мақсадимиз бир, ҳаммамиз титул олишимиз керак. Шунинг учун охир-оқибат ҳаммангиз мен билан жанг қилишингизга тўғри келади, деб айтиб ўтди Чарльз Оливейра. Албатта, унинг гапи бир томондан тўғри, дўстлар, аммо топ 5 тиги жангчилар Оливейра деги жангчига жанг қилгандан кўра ўша жойингизда ўтирган яхши деб ўйлайман, чунки у ҳали mashhur jangchi emas va hech qaysiga plus tomoni bo'lmaydi deb o'ylayman. Albatta, bunga ham o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar. UFC'de sobiq yengil vazn chempioni Eddie Alvarez Khabib Nurmagomedov va Justin Gaethje jangida u Gaethje'ning g'alabasini kutar ekan. Alvarez intervyuda nega aynan Justin'ning g'alabasini xohlayotganini aytib o'tdi. Alvarez gaplari: "Men va Gaethje jangi mukallamizning birimizning g'alabamiz bilan tugashi mumkin. Men unda har doim chempionni ko'rganman. Menga xuddi uning muxlisidek boshqa jangchilarga qaraganda uning janglarini kuzatish juda ham yoqadi. Shuning uchun men uni muxlisiman. Qaysi titul uchun jang qilayotganidan xursandman. Mening fikrimcha, u Khabibni mag'lub qiladi. U bunga arziydi. U bu katta pullarga ham to'liqonli arziydi", deb aytib o'tdi Eddie Alvarez. UFC'de orta vazn chempioni Israel Adesanya o'zining keyingi raqibi Paulo Costa'ning kuchli tomonlarini aytib berdi. Eslatib o'taman do'stlar, Paulo Costa 13 ta jang o'tkazgan va ularning 12 tasida muddatdan avval tugatib g'olib bo'lgan. Israel Adesanya va Paulo Costa jangi 26 sentyabrda bo'lib o'tadi. U jangni reklama qilish uchun juda ham zo'r. U kimyoga oyog'idan boshigacha to'ldirilgan. Raqiblarini korpusga zarbalar berib uradi va huklar tushiradi va hech qachon markazda hech kim yiqitmagan. Uning kuchli tomoni bu set call degi jang. Men bo'lsa chempionman va uni osonlikcha mag'lub qilaman, deb aytib o'tdi Adesanya.
UFC'de en yengil vazin kemar üçün pretendent Aljamain Sterling Piotr Jan bilan bo'ladigan jangi fikrini bildirdi va u jangni nima qilish haqida gapirib berdi. Hech kimga sir emaski, men bu jangda takedownla qilishga va pastda jang qilishga harakat qilaman. Piotr mening kuchli tomonlarimdan biri. Piotr stoykada zo'r va klinchda juda ham zo'r harakat qiladi. Uni tirsak zarbalari xavfli. Men bo'lsam uni tizza bilan tutib olishim mumkin. Bundan tashqari mening plus tomonim tezlik bo'ladi. Chunki aynan men tezroqman. Uni zarbalari bo'lsa sekin. Bu bo'lsa hech bo'lmasa meni bitta takedown muvaffaqiyatli bo'lishini ta'minlaydi. Ha, u ko'tarilish mumkin. Men bo'lsa uni yana yotqizaman. Bu degani men stoykadan qochaman degani emas. Mani tezligim faqatgina harakatda emas, balki zarbalarda ham bilinadi, deb aytib o'tdi Aljamain Sterling. Endi bo'lsa asosiy xabarga keldik do'stlar. Hozirda biz Habibni MMA'ning eng mashhur jangchisi sifatida ko'ramiz va aynan dahshat kanal obunachilari u haqida hamma narsani bilamiz deb aytishingiz mumkin. Ammo bu bunday emas. Hozir shuncha vaqt o'tib, Habib Nurmagomedov bizdan bekitgan eksklyuziv materialni sizlarga ko'rsataman. Shaxsan dahshat kanal obunachilari uchun. Lekin undan oldin Habib Nurmagomedovning otasini bergan tarbiyasi har doim Habibga yordam bergan. Bo'lajak chempion otasi buyurgan hamma ishni qilgan. Uning otasining gaplariga qaraganda, u Habibga qandaydir qilib zarar yetkazgan mumkin bo'lgan bolalar bilan do'stlashishga ruxsat bermagan uning gaplari. Unga oddiy gap bilan bu ikkisi yoki bu uchalasi sanga mos emas deb aytardim. U bunga juda ham hayron bo'lib, u bizni ko'chamizdan-ku, u bizni maktabimizdan-ku deb aytardi. Men bo'lsa, ular san va menday maqsadlar qo'yishganmi? Sport bilan hayotning oxirigacha shug'ullanishni deb aytardim. Bekorchi ishlar qiladigan do'stlaridan otasi har doim chetlashtirgan. Maktabda ham Habibga kinoda rol o'ynashga chaqirishganda otasi unga ruxsat bermagan va Habib jahli chiqib bu kino yozilgan. Kelinglar endikda o'sha eksklyuziv material va uni ko'ramiz. Albatta bu material uchun bitta like va obuna sizlardan do'stlar. Habibni tanidingizmi do'stlar? Bu Habib va bu 98-yilning filmi edi. Habib o'zi ham bu haqda gapirgan. U paytlarni eslagim kelmayapti. Men juda ham yosh edim. Bu 98-99-yillar edi. Men kichkina pioner bo'lgandim. Aslini olganda men bu kasb haqida o'ylaganman, ammo otam menga sport bu men uchun kerakli narsa ekanligi ishontirganlar. Va men shuncha yillar o'tib otam aytgan hamma so'zlarga minnatdorman deb aytib o'tdi Habib. Albatta do'stlar, bu videoni siz ko'rmagan bo'lsangiz like bosing va bu haqda ham albatta o'zingizni fikringizni bildiring. Habib Nurmagomedov rostdan ham aktyor bo'lishi mumkinmi va undan qanaqa aktyor chiqadi? Va bu videoga ham o'zingizlarni fikringizni bildiringlar do'stlar. Bunga yetkazmoqchi bo'lgan dahshat xabarlarim shular do'stlar, sizlar bilan dahshat MMA kanal bo'ldi. Yangiliklar bo'lsa chiqaraman, videoni oxirigacha ham keldi. Yoqqan bo'lsa bitta dahshat like. Bundan tashqari UFC va MMA xabarlaridan qolib ketmaslik uchun kanalimizga obuna bo'linglar. Hammalarga e'tibor va prosmotr uchun adushi rahmat do'stlar.